Hammaga salom do'stlar, Ahi Gaming kanaliga xush kelibsizlar. Xo'sh, bugungi o'ynaydigan o'yinimiz Granny 3 deb nomlanadi. Xo'sh, bu tentaklar oilasini qachon tugatamiz bilmayman. Xo'p, unda gapni ko'paytirmalikda. Boshladik. Tag yuklanyapti. Xo'sh, bilmadim endi bugun nimalar qochamiz. Darvozadan yo eshikdan. Nima deyapman? Anavi darvozadan yoki metrodan demoqchi edim. Tak, mayli aka, boshladik. Birinchi kun. Qani xola bilan tog'a bizni qanday tutib olarkin ko'ramiz. Tak, mana bu yerda narsa bor. Ol. Hop. Och. Tezlash, tezlash, loy yomon sekinsan, Tezlash. Hop, mana bu xonani ko'raylik, nima bor? Hech narsa yo'q. Sal sintezlasa yengilroq qilsa, ana endi normal. Tak, bratan nima gap? Xola kelmayotgan bo'lsin-da. Och, loy. Ha, mayli aka. Hop. Qani, qani, hech kim yo'q. U yaxshi, hech kim yo'q. Давай. Uni ichida nima bor? Ye, opang nimaga ichim shuvullab ketdi. Hech kim kelmayapti. Bu yaxshi albatta. Ye, va xola. Va xola ko'rdi, xola ko'rdi, xola o'shalar yursangiz bo'lmaydimi? Mayli aka. Mana orqasida hech narsa yo'q. U ol. Qizi toshmi deb o'ylabman. Voy, xola zeriktirdiz ey. Boring ey, tog'a bilan o'ynang o'sha yerda. Iya, kelyapti u. U bu yoqda o'zi tog'a chiqsa lekin borku, u ikki o'tda orasida qolib ketamiz. Давай, yugur, yugur. Slenderning ham chiqib ketdimi manimcha. Tez, tez, tezlash, tezlash. Voy, yomon sekin yurasan, Xola kelyaptimi? Yo'q. Manimcha xola qaytib ketdi. Kulishingga sani. Saqal zo'k bermasak eshitilmayapti unchalik. Xola, xola. Siz borku. Yuzga qo'shib kallangizni chopib tashlash kerak. Tog'a yo'qmi? Tog'a bo'lsa rosa bo'ladi, lekin uni ochib chiqaylik, nima chiqadi? Hech narsa yo'q. Hop. Hech narsa yo'q. Xola yo'q. Yaxshi, xola yo'q. Tog'a ko'chaga ketdi. Yaxshi aka, och. Oh! Voy, plastikchim shuvullab ketdi-ya. Nima ekan, nima qanday aka, ketdik. Tepaga go. Hech kim yo'q. Ketdik. Bu yerda xola bo'lmasa bo'ldi edi. Och. Hech narsa yo'q. Bundachi? U metronik. Xo'p, bu yoq bu yerda nima bor? Kokoski. Yaxshi. Bu yoqqa bir o'tib ko'raylik qani. Qo'y. Tushib ketma lekin o'yin. Tushib ketsa rosa bo'ladi. Slenderni ovozi chiqdi. O, metroda qochamiz. Hop, metroda. Tez tez yur, nimcha sizilasan. O'lib ketasan-ku bu yurishingda. Hozir bunday qilamiz. Bunday chiqamiz. Tepaga chiq. Ragatkani topib olsak zo'r ish bo'ladi lekin. Hop, bunday bu yerga taylaymiz. Qani, o uchib ketdi u ham. Yaxshi. Bunda nima bor? Metroning kaliti. Hop, yaxshi, давай. Hozir kokos anosini olamiz nima edi? Iye, xola. Hali ham pastga tushmagan ekanman. Xola, boring ey, o'sha yerlarda yuring. Bolobam sizga bu yoqda. Cholingiz bilan quchoqlashib yursangiz bo'lmaymi? Tentaklar oilasi. Ahmoq. Ey, xola keting ey. Voy, yaxshi, xola ketdi. Xola ketdi. Qani xola ketdimi? O, xola ketyapti. Ketdimi? Ketdi aka. Ay, bular tog'a ko'ribdi. Tog'a. Ey. Tog'a, tog'a, tog'a. Mana bu yerdan sakraymiz. Yur. Tog'a kelmayaptimi? Tush. Hop, yaxshi. Xola yo'qmi, xola? Toshni ol. Ol. Ol ey ahmoq. Ey, aytgani, ha, o'sha yerga kirmadik biz, ey, ana u joy borligi qayerda? Podvalga. Eh, Slenderino. Xola podvaldamikin, ey? Hol. Ketdik aka. Xola, qayerdasiz? Podvalda bo'lmangda. Давай aka. Voy, xola podvalga tushibdi. Qayerdan bilding seni? Eshik ochiq turgan ekan. Bu qanday ochildi bu? Ammo buni ochganim yo'q-ku. Xola keladi hozir. Shtar shpoq deb. Tak, давайте. Keling xola. Hozir xola keladi. Tak, xola kelguncha videoni to'xtatib turaman aka. Kelgandan keyin videoni qo'yaman. Xo'p, mana xola ham keldi. Tak, bu kishini kutaverib ko'zi ham to'l bo'lib ketdi. Mana bu yoqqa taylaymiz. Xola, bu yoqdan keling. Ey, ol. O, respekt. Tog'a kelgan. Sirdi agar. Agar tog'a ham kelayotgan bo'lsa, voy. Voy. Manimcha kir. Yop. Raso bo'ldirgan. Mayli, o'tib ketgan. Tak, radnoylar, xolani ketkizib oldik bir amallab. Mana xola ketyapti nima bu yerdan. Mana endi xola ketyapti. Yaxshi, hozir xola ketsa, biz tepaga chiqib olamiz, ragatkani olamiz, shifo qilamiz. O'q, Slenderino. Man asabim buzib taylayapti ana shu. Tak, xola qayerga ketdi? Ay, xola, zeriktirdingiz odamni. Kelgan yo'q, kelyaptimi? Yo'q, to'xtadi xola. Xola to'xtadi. Qaytib keting xola, qaytib keting. O, yaxshi, xola qaytib ketdi. Xola qaytib ketdi. O, video ketyaptimi? Ketyapti, yaxshi. Ketdik. Tog'a kelmayotgan bo'lsa ish qilib. Yaxshi, tog'a yo'q. Ketdik aka, ketdik. Xola. Ya qoch. Tog'a shifo qilib qo'yadi hozir. Tush. Tez bo'l. Yop mana bu. Nima bile yopilmadi ham. Kelmayaptimi? Kelmadi. Kelgan yo'qmi? Oy. Mayli akalar, qani chiqib ko'ramiz endi. Qani? Hech kim yo'q. Tog'a. Xola qani? Xola yo'q. Tog'a xonasida kim bor? Hech kim yo'q. Kir. Och. Ya, yoramiz endi bular. Voy, dod. Tezlash. Ma. Qani u? Kal kalla. Bodring bosh. Buyoqqa keling tog'a. Hop. Headshot. Mana. Mana kel. Ye. Zo'r ish bo'ldi. Slendrinni asam buzma. Otib tashlayapman. Birinchi Slendrinni oyoqchasini topishimiz kerak edi. Xo'sh. Birinchi ocharte podvalga tushishimiz kerak. Podvalga tush. Tush. Podvalga tush. Bitta hech mamnun bitta beramiz. Qani buni ichida nima bor? Qani bizga kerak narsam? U kerak bo'lishi mumkin. Metro narsa chiqishi mumkin. Buni och. Buni ketdik. Qarg'ani otib kelamiz. Tak. Hop, akalar, mana qarg'ani ham yoniga kelib oldik. Tak, endi shifo qilamiz buni. Manaki. Headshot yeding. Mana e. Ol buni. Hop, yur. Mana bu yerdan tushamiz hozir. Mana. Tush. Faqat to'g'ri tush tog'ani yiqilib lashsha o'lib qolma yana. Tush. Ey, voy sanda. Hop. Toshib olaylik. Kerak bo'lib qolishi mumkin. Tog'a shifo qilib bizdan otib qo'ysa. Hop. Ushadigan bo'ladi, ushadigan. Bu yoqqa. Kokosni olmadik-ku. Hozir olamiz ekan. Hop. Hop, ketdik. Qani, давайте. Hop, u xola kelyapti. May xola. Tog'am, tog'a. Mana tog'a sizga ham. Nima bola bo'lyapti? Tezlash. Shu paytda nima bo'lasan? Ayni vaqti-ku. Yuryapman. Hop, Slendrinni ham bizdan qon qiladi oxiri. Yutqizamizmi deya uni Slendrinni. Tak. Kokos donasini oldik. Tush. Kokos tikini taylama bu yerga. Qani? Tush, tu, yaks. Tushe. Hop. Bu Slendrinni oyoqchasini topib tashlamasak, bu bizdan bezor qilib tashlaydi. Hop, hop. Tak. Metronikini olamiz. Keyin esa suramiz ekan. Tak, buni shu yerga tashla. Bu tog'a bilan xola meni qiynadi lekin. Tezlash, tezlash, tezlash. Yurag'ayni. Tak. Mana bu yerga kelib tushdi bu. Olamiz. Tak. Kalla kesarga qo'yamiz. Chopamiz. Tangani ol. Buni qarada. Oldik. Video ketyaptimi? Hop, yaxshi video ketyapti. Kokosdan oyoq uchib yuboribsiz. Hop, tezlash. Oyna, tezlashgin. Tushamiz podvalga. Eshikni Yopib olamiz. Yopdimi? Yopdi, yaxshi. Xo'p. Так, hozir. Agar menimcha shu ishni qilgan bo'lsak, qochdik. Ol buni. Eh, ahmoq Slendrina. Voy, ichim shuvilatdi. Mayli akalar, tezlash. Xola kelmayaptimi? Tog'ami? Hop, kelmayapti. Ol. Ketdik. Давай, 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 давай. Metroni kalitini qayerga qo'ygandim? Mana shu metroniki. Metroni kaliti qayerda edi? Voy. Metroni kalitini qayerga qo'ydik ekan endi? Metroni kaliti qayerda? Ol. Tezlash. Qo'y. Chiq bu yoqdan. Tezlash, metroni kaliti qani endi? Hech kim kelmayapti. Voy, xola. Ko'nglim sezdi o'zi shu xola chiqadi deb o'yladim, managina chiqdi. Shotgunni qayerga qo'ygandim, ha? Tog'a olgan bo'lsa hali. Yo'q, shotgun olmagan. Tezlashgin. Hop, akalar, hozir tog'a kelib ketdi pastga. Hop. Xola yo'qmi? Xola yo'qmi? Video ketyaptimi? Shu chalkashtiryaptilar. Hop, ketyapti. Ketdik. Tog'a yo'q. Tog'a chiqib ketdi. Shu eshik menga xalaqit beryapti-da. Yop. Ey, yo'qol. Xola. Oh. Ey. Shunday olamasam bizlar xola bor-ku. Xo'p, nimasi joyida? Metron kaliti yo'q ekandan keyin pastga tayladim, olib tushmabman-da. Mayli. Hop, akalar, bir amallab kiyib kaliti topib oldik. Mana bu tentak 10 minutdan ko'p vaqtim ketdi, ishonmaysizlar. Voy, xola keldi, ko'rib qoldi. Tush podvalga. Ishonmaysiz, qopqonni to'ldirib turadi hamma joydan. Voy, loy rasvo bo'lib ketdi hamma joy. 10 minut vaqtim ketdi. Kelmayaptim xola. Kelmang xola, kelmang. Xola kelmayapti, davay. Xo'sh, video ketyaptimi? Ketyapti, yaxshi akalar. Kalit qo'yamiz, suramiz. Tezlash, tezlash, o'lib qolma yana. Kalit qo'y, qo'y, qo'ydik. Hop, bularni ko'taramiz. Xola, kelmang faqat. Bularni ko'taribman-ku. Hop, yaxshi akalar. Yop. Qani, ketdik. Mana akalar, oxiri metrodan surdik. Birinchi kundan yaxshi, bu yaxshi natija. Hop. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sizlar bilan Ahi Gaming kanali bo'ldi. Videoni oxirigacha ko'rganlar uchun katta rahmat. Xayr, tentaklar oilasi. Oxiri sizlarni qochib ketdimi, tentaklar? Videoni oxirigacha ko'rganlar uchun katta rahmat. Sog' salomat bo'linglar. Xayr.